O'zbekiston vatanim, baxt bahorim, chamanim, yurtga yagona, qalb tanho, elga fido jon tanim, jon tanim. Quchib qaynoq quchog'ing, ko'zingga surtib tuprog'ing, hurlik qo'shig'ing kuylab, o'paman yurt bayrog'ing. Yalla, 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 taronaman allama. Yalla, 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 yurt ishqida yonaman. Yalla, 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 taronaman allama. Yalla, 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 yurt ishqida yonaman. Odam bolamni deydi, sog'lom ota olamni deydi, oshiq aholi vafoli, sodiq sanamni deydi. Sadoqatdan kuylayman, oqibatdan o'ylayman, muhabbatsiz hayot yo'q. Sadoqatdan so'rayman. Yalla, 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 taronaman allama. Yalla, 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 yurt ishqida yonaman. Yalla, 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 taronaman allama. Yalla, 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 yurt ishqida yonaman. Yalla, yalla o'zbek xalq ijrosida keng tarqalgan qo'shiq turi, shuningdek, ko'plab mamlakatlarda mashhur bo'lgan Farrux Zokirov boshchiligidagi o'zbek vokal cholg'u ansambli ham yalla deb ataladi. Yalla ansambli ijro etgan "O'zbekiston Vatanim" qo'shig'i tinglangan. Keyingisi Yangi yil qo'shig'i. Kelmoqdadir yangi yil, quvonib barcha dil, do'stlar bilan jam bo'lib o'ynab kul. Bu kun aslo zerikmaymiz, tunda ham uxlamaymiz, mehmonlarni kutamiz hammamiz. Naqorat. Naqorat. Yangi yil bilan tabriklaymiz. Sizga omadlar tilaymiz. Kelayotgan yangi yil dunyojon bo'lsin axir. Dasturxonlar yozilgan, archalar bezatilgan. Kutmoqdadir yangi yil, kutmoqdamiz yangi yil kelmoqda. Kirib kelar Qorbobo, sovg'alari Boybobo. Qo'shiqlarin Yangi yil bilan tabriklaymiz. Sizga omadlar tilaymiz. Sizga omadlar tilaymiz. Kelayotgan yangi yil dunyojon bo'lsin axir. Butun dunyoda bayram, unutilar tashvish g'am. Hamma quvonar axir. Yangi yil kelar axir.